Qirg'izistonda uloqdan so'ng 1 million dollarga baholangan ot o'lib qoldi. Qirg'izistonning Choy viloyati Manas qishlog'idagi o'tkazilgan uloq musobaqasida ishtirokidan so'ng mamlakatdagi eng katta baron laqabli ot o'ldi. Bu haqda Sputnik xabar bermoqda. Musobaqadan keyin baron bilan olomon orasidan o'tib ketayotgandik. Birdan u yerga qulab jon berdi. Odamlar negadir mollani chaqirishdi. Hamma qayg'uda edi, ayrimlar yig'ladi ham. Baron Osiyodagi eng qimmat ot edi. Uning o'limida nima sabab bo'lganini bilmayman, deydi otning egasi Olmos Qo'ldoshev. Qo'ldoshevga ko'ra, xaridorlar jonivor uchun million dollar to'lashga tayyor edi. Oxirgi marotaba unga 2 kun avval baronni sotishni taklif qilishgan. Vazni 920 kg bo'lgan baron 2012 yilda Rossiyadan, Omskdan keltirilgan. O'shanda jonivor 5000 dollarga xarid qilingan edi.